Bu dunyo reytingidagi top universitetlardan biri Greenwich universiteti. Greenwich universitetida o'qiyotgan talabalar har kuni dunyoni vaqtini boshqaradigan joyni yonidan o'tishadi. Gap nima haqida ketayotganligini hozir tushuntiraman. Qani ketdik. 1884-yil dunyoning 25 davlati yig'ilib, aynan Greenwichdan o'tadigan meridian chizig'ini butun dunyo uchun boshlang'ich meridian sifatida tanlagan. Shundan keyin GMT Greenwich Main Time dunyo vaqti hisoblanishini asosiga aylangan. Eng qizig'i, bu yerda bir oyog'ingiz sharq yarim sharda, ikkinchi oyog'ingiz esa g'arb yarim sharda turishi mumkin. Juda ham sodda qilib tushuntiradigan bo'lsam, dunyoning kichik xaritasi bu kichraytirilgan nusxasi bu globus hisoblanadi. Geografiya darslarida o'tganmiz, globusda ekvator chizig'i bor. Bu chiziq dunyoni shimol bilan janubga ajratadi. Prime meridian nolavoy chizig'i bu sharq bilan g'arbni ikkiga bo'lib turuvchi, ya'ni sharq bilan g'arbni boshlanishini ko'rsatib beruvchi chiziq hisoblanadi. Va shu yerdan boshlanib dunyo bo'yicha vaqtlar belgilanadi. Ortga qaytishda shu meridian chiziq orqali yo'lak bilan yursangiz, mana shunday chiroyli manzarani ko'rishingiz mumkin. Shunday qiziqarli tarixiy voqealar, universitet haqida ma'lumotlarni o'tkazib yubormaslik uchun obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Haytgancha ta'lim olishdan to'xtamang. Salomat bo'ling.